Yangilik so'raganlar uchun yangilikda eng zo'ri Muslim. Uzunligi 100 metrdan 110 minggacha metrgacha. Так, rulonga 23 qilib beramiz deyapti. Metraj 25. Pastdagi nomerlarga bemalol aloqa chiqara. Так, grammajda bo'lsa, grammajini aniq aytishmadi. Telefonni qilib turib bemalol so'rab olasizlar. Bosingizlar. Ha? 18. Rulonchi? Rulonga 18. Rulonga 18 ming. Metrajchi? Metraj yo'qmi, yo'q? Yo'q, 30 metraj. 19. Qanaqa rangni bor? Ranglarni tanishtiringchi. G'isht bor, yashil bor, бежевый bor, garch оранжевый bor, malina bor, nosrang bor, keyin фисташка bor. Фисташка si qaysi? Mana bu. Burchakdagimi, chetdagi? Keyin izmurut bor. Oldi qora bor. Mana bu izmir. Bu горчица Ha, Izmirmi mana? Izmurut. Aha. Keyin och malina bor. Ha, мрамор laringizchi? Мрамор lar nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi? 18 ming rulonga. Qaysi? Rulonga 15 ming. Rulonga 15 mingmi? 18 ming nimasi u metrajda? Qanaqa rangni bor uni? Shu bor, ranglar shu bor. Yo, nomlarini ayting uni. 18 ming. Metraj 18 ming, ha? Ha. Bu ranglarini tanishtiring u. Men ranglarini bilmayman, akajonim. Jasur aka, ha, ranglarini ayting мрамор da. Qaysi rang? Мрамор g'isht bor, розовый bor, nosrang bor, бутылка bor, Бутылка yana. Och бежевый, ivory, keyin shunaqa ranglar bor. Va rulon o'zi necha metrda mana ular? 40 metr. Va katta rulonchi? Ular 70, 80, 90 metr. 70, 80 mi? Qaysi ranglar? Xohlagan ranglarni bemalol tanlab olishingiz mumkin. Ekrandan nomerlarga bemalol telefon qilib aloqa chiqaringizlar. Bosingizlar.